Demek arkadaşlar bugün dasturumuz mehmoni Özbekiston Respublikası xalq artisti ustoz san'atkor Sherali Jo'rayevning qiyofadoshlari Ulug'bek aka Ziyovuddinov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Kutyamizda. Marhamat. Marhamat. Yoqqa o'tirsangiz ham bo'ladi yaqinroq. Bemalol. Bemalol. O'zingizga his qiling. Bugün ajoyib suhbat bo'ladi. Assalomu alaykum yana bir bora. Boshlangan tong xayrli bo'lsin Ulug'bek aka. Barchaga barbar. Omon bo'ling. Siz studiyamizda ko'rib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Sog' bo'lingiz. Borsa internet tarmoqlarida bularni ko'rib, voy, ustiga yoshar ketib qoldilarmi degan savol menda tug'ildi. Keyin bilsam qiyofadoshlari ekan. Albatta, hayotda hozir ko'rib ham to'g'risi biroz ajablanib, hayron bo'lib turibmiz. Darhaqiqat juda ham o'xshar ekansiz. Nafaqat tashqi ko'rinishdan, balki internet tarmoqlarida Shahboz ta'kidlab o'tganlaridek ko'rib guvohi bo'layapmiz. Ovoz tortchalish umuman har tomonlama juda ham ustoz san'atkorga Sherali Jo'rayevga juda ham o'xshaysiz. Umrlar uzoq bo'lsin. Endi savol javoblarga o'tamiz-da bizni ko'rsatuvimizda sal shu kelgan mehmon bilan azginingni savol javoblarimiz bo'ladi. Biroz ikkilanib qoldik, ikkalamiz ham to'g'risi azgina shok holati bo'ldi. Ulug'bek aka, birinchi beradigan savolimiz shunday iboratki, odatda san'atkorlar, taqlidchilar desak, faqatgina insonni tashqi ko'rinishini yoki uni xatti-harakatlarini o'xshatishi mumkin. Sizda esa ularni hattoki yurish-turishlari, tortchalishlari, ovozlari bu qachondan boshlangan bu narsaga bo'lgan qiziqish? Ha, borim shu o'zi. Ha, u tug'ilgandanmi? Yo, o'z borim asha. U buni o'rganmaydi buni. Ha. Allah bendeni birbirine o'xshatadi. Bir kıyafada yüz minglab adamlardan bo'lishi mümkün. Doğru. Ovozdan tortib ta o'sha fil atvorigacha ham bo'lishi mümkün. Doğru. Ulug' ustoz juda men uchun bir vali, tirik afsona, san'at koinotida suzib yurgan juda katta quyoshdek. Ben gudeyligimde ulu ustazdı, sanatını hem uzunu hem güde havas kıyamda. Havas kıyamda, pak niyette, yakşı niyette. O şey ustazlar gibi yakşı bir niyetlerde, çin kalbinizden dualarda kılıp, şu yakşı insan gibi uşağım kilerde Allah deyip sonrası gudeyligde bir yerde. Onu da yaşarlığımızdan yakşı görəmiz. Qo'shiqlarni ham yaxshi ko'ramiz. Avlod ajdodini o'zini hamisha haqlariga duo qilamiz. Demak, tushunishim bo'yicha bilasizmi Shahboz, mana hozir sizni so'zlaringizdan kelib chiqib bir savol tug'ildi. Ya'ni 10 yoshdan dedingiz. 10 yoshda o'zi umuman olganda bunaqa maktab yoshidagi bolalar ko'proq shu o'xshoq taronalarni eshitishadi, har xil multfilmlar ko'rishadi, qiziqarli filmlar ko'rishadi. Lekin siz 10 yosh bo'lishingizga qaramasdan yoshlikdan ustoz san'atkorimizni mana shunday og'ir, bosiq, juda ham bir afsonaviy qo'shiqlarini tinglagan ekansiz. O'zi umuman olganda nima desamkin, mana shu yoshlikdan ustozga taqlid qilishni o'ylaganmisiz yoki u keyinchalik paydo bo'ldimi? Ya'ni biz sizni hozir taniyapmiz-da. Misol uchun manaqada bolajonlar, men 30 yil ashula aytmadim. Men 30 yil orada ashula aytmadim. Ha. Mana ashula aytishimga 1 oy bo'layapti. Ha. 10 yoshdan o'rgangan bo'lsam, o'sha 12-13 yoshda ben Sherali Jo'rayevni 50'den artık 100 teçe aşülesini bilerdim. Koy. Şu 10 yaşarlığımda şu tarda çola erdim. Orada ben 30 yıl kuşuk eğitmedim. 27-28 yaşında ben tuhtatken ben aşüle eğitim. Ne için? Ağzı bir ay buldu ben aşüle eğitimken de malaka topulanlar bu kötü yapan mesela. Ne gibi bunçalik katta tanaffus? Ne için? Ama soham boshqa bo'lganman, tabib bo'lganman. Keyin nevaralarimga, qarindosh urug'lariga bitta-bitta ashula aytay desam, o'g'lim oldi.
telefon geldi. Valla uzun da talentler izlemiz degan grupası var. Qo'yganda men otaxonga kim qo'yibdi desa, menga aytma shuni qo'ygan ekan bir-biridan ko'chirar ekan. Va bir haftadan keyin nevaramga xarajat qilib beray desam, ko'chaga chiqsam, o'zimni qo'shnilarimdan tortib mablag' rasmga tushadi. Har kuni meni uyimda mehmon bo'layotganlar. Qo'shnimizni shunday iqtidorlari bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz deb. Men taksi chaqiraman dedim, boshqa shaharda bozorlik qilaman dedim. Bozorga hattoki kira olmading. Anjonga borsam guru bo'lmaydi. Shu darajada. Xuddi birov bekarga bir narsa tarqatayotgandek o'rab olib, sizlarga qizlarim, mana sizdek o'g'illarimiz. O'rab oladi bu talabalar bilan boshqami. Menga qarab yangi yana ashula aytyapsizmi, tog'a, otaxon. Endi adashding yo'q senlar. O'zi bermoqchi bo'lgan savolni mana qarangki, biz shu ko'rganda o'xshatdik, bir ko'rganda o'xshatdik. Bundan oldin bo'lmasmi bunday holatlar? Ustoz san'at. Unda yosh edimda unda. Unda o'xshamas ekandirmiz qariganda. Baribirga ham 2 oy oldim, 1 oy oldim hammasi boshlandi deyapsiz. 2 oy oldim, 3 oy oldim deylik mayli. Shuna holatlar suratga tushishlar. Ha, uyda ham chiqmasdim, kam chiqardim. Vaqtim ham bo'lmasdi. Mani uyimda yuzlab kasallar kelib Mən Vali Avliya Hazreti Pirləri Ziyavudun ziyalikdə nevərəsi boləmə. İlim Avliyasını. Qazı Muhammed Əhməddə oğlumə. Şu davalanganı kelişərdə mən 30 yıl qarardım. Nəmə aynan mənə şu oğlingiz tomonidan suratkə olingan o'sha video. Sabab bo'ldimi bunchalik hayotingizdagi o'sha o'kada sababi men ko'chaga chiqardim, ashula aytmasdim-da. Ha. 30 yildan keyin men ashula aytganimni ko'rib qolishdi-da. Sizga ilhom berishdi ular. Shunday desak to'g'ri bo'ladimi? Ilhom ham bo'ldi, boshida g'alati ular ekan. Birdan o'ziga olam. Ilhom bo'lganda ham. Endi menga kim qo'yibdi? Endi yosh katta odamga desam, yo'q, qo'ymadi, baribir odamlar qo'ymadi, eshikda tayida turib Otaxon men uylanyapman, to'yga bormasangiz bo'lmaydi dedi. Ha, to'ylarga hatto chaqirishlar ham boshlandi. Yo'q, men yaqinda aytaman, bir hafta bo'lgan bo'lsa, men o'zidan keyinga, endi yaqin oralarga bilmayman, bir yillikda to'y yubordim. Siz bu o'zgarishga qanday nom bergan bo'lardingiz? Ya'ni tabiblikdan xonandalikka, san'atga qo'yilgan qadam, mana shu jarayonga qanday nom bergan bo'lardingiz o'zingiz? Afsusim bor, 30 yil aytmadim. Ha. Vaqtliroq boshlamadim deb. Ay, to'g'ri she'r ekan. Ha. Bu vaqtgacha qancha odamlarga xizmatini qilgan bo'lardim. Menga o'zbekka to'y yarashadi. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri. Navo soz yarashadi, qo'shiq yarashadi. Shunga endi ashulani men ko'tarilish uchun emas, men shu qadrdonlar uchun aytib qo'ydim, xolos, telefonda tarmoqiga chiqib ketibdi. Mayli, men afsuslanmayman. O'zim ashulalarim bor edi, 30 yil aytilmagan, saqlanib qolgan. Dadajon shuni ayting, kelajak avlodlar ham aytsin. O'rgating iloji bo'lsa. Oğlum hem yaxşı aşulacı. Cahangir Mirza. Ahıncan eken bizi izdaşı. Demek ki siz asasen koşuklarını özünüz için uydu. Fakat siz koşuk açıngızın ben haberim yok. Aile azalarınız böyle şerredi xalas. Ben ulu ustaz de koşuklarını yaxşı görüm. Üzlerini cüde hürmetli haklarına dua kılım. Tosattan buldu bu. İlacı yani ayturamız endi. Ayturamız. O'zingizga qanday tabiblikdan san'atga kirib kelish? Ayturam uni ham olib borsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ulguryapsiz. Emlasa bo'lar ekan. Ko'rganmiz. Ya tabiblikda qo'limdan kelmasa ashula aytib ham davolayveraman. Demak, hammasiga shu aybdor o'g'lingiz. Ha, o'sha o'sha. Hozirgi kunda bo'layotgan shov-shuvlar barcha-barchasiga ustozning fikrlari qanaqa? Ustoz bilan o'zi tanishmisiz? Xabar topdilarmi? Xabarlari bormi? Ha, bundan xabarim yo'q. Lekin ulug' ustoz hammani haqiga duo qiladi. Hamma shogirdlarga. Hamma. Ulug' ustoz tanimagan shogirdlari 10 mingdan ortiq.
topadi. Bir 100 mingtasi aytsa, bir 10 mingtami, 90 mingtasini tanimaydi. Bitta kosada qancha don bo'lsa, shuncha shogirdi bor. To'g'ri, o'zi bir qoshiqda 500 don bo'ladi. O'sha kosada donni ichidan bittasi mendan. Hammaga duo qiladi. Hammaga. Shu 8 yashar, 7 yashar shogirdlari ham bor. Kimki qo'liga tor olish shart emas. Ulug' ustozni qo'shig'ini aytib, yuragidan aytsa o'sha shogird. Duo qiladi, bolam o'skin deyish mumkin. Uni bo'lsish, elga xizmat qilish, avval odam bo'lish. Ashula aytish oson, unda osoni yo'q. Avval odam bo'l, ana endi keyin ashulani o'rgan deydi. Aziz ulug' inson, donishman odam. Bilmadim endi qanaqa fikrda endi. Demak, hali tanish emassizlar. Tanishga ulgurmagansizlar. Yo, endi meni o'sha tanimagan shogirdlardan biridan men. Ha, tanimagan shogirdlardan biridan. Harakat qilib biz tanisak hisob. Biz o'zimiz itoat qilib, biz o'zimiz yaxshi ko'rib, mehr qo'ysak, shunisini o'zi hisob. Mana hozir shahardasiz. Harakat qilib ko'rmadingizmi ustoz bilan ko'rishishga, qandaydir aloqaga chiqishga ularga? Men albatta shu kunlar nasib qilsin. Ulug' ustozni vaqtlari faqat ijodga tortinamiz. Chunki neki ulug' ustoz. Shuncha nasib qilsin deb duo qilamiz, nasib qilsin deb. Yonlari omon bo'lsin. Ilohim etkazib kelsin. Mana yaxshiroq tanishib ham oldik tomoshabinlarimizga. Menimcha qiziq bo'lsa kerak, asli qayerdansiz, qayerda tug'ilib o'sgansiz? Andijon viloyatining Marhamat shahridanman. O'sha yerda tug'ilganman. O'zi vodiydan juda ham ko'p san'atkorlar chiqishadi. Qanaqadir vodiy tomonlarni san'atga bo'lgan qarashlari boshqacharoqmi? Juda ham ko'p ahamiyat beraman. Aynan afsonaviy ijodkorlar aynan vodiy tomondan chiqishadi. Demak, sizda ham o'sha 10 yoshingizdan san'atga bo'lgan qiziqish bo'lgan-u, lekin bunga jur'at qila olmagansiz va tabiblikni tanlagansiz. Shuncha yil deganda endi jur'at paydo bo'ldi. O'g'lim qiziqtirardi. Ha, agar o'g'lingiz shu videoni suratga olmaganlarida, demak siz tabiblikni yana davom ettirgan bo'lar edingiz, shundaymi? Uyda bola chaqaga aytib, ashular. O'zi xirgoya menimcha. Ha, xirgoya qilib o'tiraveradi. Bitta narsa juda ham qiziq, mana to'ylarga boryapman dedingiz, xizmatlarga chaqirishyapti. Endi mana roza tugadi. Ha. To'yga bordingiz demak. Qanday bo'ldi? Birinchi taassurotlar. Sizni kim deb, ya'ni ustoz san'atkor deb qabul qilishdimi yoki o'sha internetda ko'rilgan Sherali Jo'rayevning qiyofadoshi deya qabul qilishdimi? Avvalo odam odamga o'xshaydi. Dunyoda ulug' insonga men o'zimni o'xshatmayman, sizlar xalq o'xshatganlarga rahmat. O'sha internetdagi Ali Shovshu bo'lgan otaxonda aytdim desa, u to'planib ketar ekan odam. Odam sig'may ketar ekan to'yxonaga. Shu to'y qilganga qiyin bo'lar ekanda, ko'p xarajat qilardi endi. Baribir ustoz san'atkorning muxlislari juda ham ko'p. Mayli, kimlargadir o'zlarini ko'rish nasib qilgan, kimlargadir nasib qilmagan bo'lsa, hech bo'lmasa qiyofadoshlarini ko'ray deb ham to'yga menimcha tashrif buyurishadi insonlar. Bu albatta yaxshi. Ustozga bo'lgan hurmat. Demak, kelajakdagi rejalaringiz endi qanday? Mana shu taqlid san'atini davom ettirishmi yoki o'zingizni qo'shiqlaringizni mualliflik qo'shiqlari bilan chiqib ijod qilishlikmi? Endi avvalo ulug' ustoz Sherali Jo'rayev bitta. U ikkita bo'lmaydi. Shu men o'zimga shularimni aytaveraman, ko'p she'rlarim bor. Ashullar qilganman. Menda ham bir 30-40 ta ashulam bor. Mualliflik ashulangiz? Ha, o'zim. Ichida bir 20 tasini she'rini o'zim yozganman, musiqa. Lekin musiqani hammasini o'zim yozganman. Ha. Yaxshi. Juda ham
yaxshilikda ish kerak endi. Demak, menimcha Ulug'bek akamizni ham muxlislari albatta turishgan bo'lsa kerak, qachon o'zlarini mualliflik qo'shiqlari chiqadi deb tez orada xudo xohlasa, o'zingiz muxlislaringiz ham mana shu qo'shiqlar bilan bahraman desangiz kerak. Endi hozir nechta 30 tadan ziyod, 50 ta dedingiz? Bu 50 ta, 40 tacha bor. Uni ichida baribir qanaqadir ijodkorni o'ziga yuragiga o'tirgan taronalar bo'ladi, shunaqa qo'shiqlar bo'ladi. Hayo yoshligimda hayotimda o'tgan narsa ham bor shu ashulalar ichida. Ha, eng yaxshi ko'rganingiz o'sha. Ha, endi hozir qalbingizga yaqin bo'lganda bu juda qiziqarlida bu she'r. Yoshlikni eslash juda qiziqarli. So'zi shuki, nega yor-yor aytasiz meni kuydirganimni? Ataylab baland cholar childirmani yangasi. O'tinga o'tni qo'ymang urfa odatimiz deb mana meni yoqinglar tanamda qolmasin edi. Payondozni talashdim bo'ynimga dor qilay deb. Kiyovni uloqtirdim seni ko'tarmasin deb. Onasi qayta-qayta qanch sochsa boshingizdan kuyib tortib olgim kelar har bitta yosh boladan. Nima yor-yor aytasiz meni kuydirgan? Peshalamizdan o'tganda biz ham yosh bo'lganmiz, talaba bo'lganmiz. Rosa o'sha jo'shqin paytlar, 20 yashar bo'lganmiz biz. Kichkinagina bir sir ham ochildi shu yerda. Agar tomoshabinlarimiz ahamiyat bergan bo'lsalar, keling, menimcha hozir tomoshabinlarimiz ham bu qo'shiqqa juda ham qiziqishdi. Shaxsan men ham qiziqdim. So'zlarini o'zi ta'sirli, agar bu qo'shiq ijroda qanaqa bo'lsa. Endi hozir men qizim bu ashulani aytganda uyataman, yoshim katta bo'lib qoldi endi. Kamronbek degan sizdaqa bir bolajonimiz uzoq yurtda ishlaydi. O'sha she'r yozibdi. O'shani aytdik. Maylimi? Mayli. Mayli. Juda ham xursand bo'lardik. Endi doirachi ham olib kelganman. Qani? Bajonidan. Keling. Qanalar doirachimiz. Doirachimizni taklif etsak hozir studiyamizga ajlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Keling. Assalomu alaykum. Keling o'g'lim. Marhamat. Hozir nimadir bo'ladi de. Hozir qanaqadir qiziq narsa bo'ldi. Ulug'bek Ziyodiniftan. Demak, ijodingizdan bahramand bo'lamiz va siz bilan ham yaxshiroq tanishar ekanmiz de hozir. Bir gapga tutinglar, shu bu yigitni. Talaba konservatoriyada o'qiydi. Nechinchi kursda o'qiysiz? Birinchi kurs. Yaxshi. Birinchi kursdan shunaqa nima deydi? Ustozlarni yonida yurishlik sizga nasib qilibdi. Bu juda ham katta baxt. Alhamdulillah, xudoga shukr. Foydalanib oling. Yaxshilab foydalanib. Foydalanib. Ustozlarning etagidan yaxshi tutish kerak, qattiq rohat tutish kerak. Omon bo'lsin, omon bo'lsin. Demak, bu hozirgi ijro etmoqchi bo'lgan qo'shig'ingizni ijro qilgansizlar. To'ylarda. Hali aytilmagan. Bu endi sizlarga aytilyapti. Premyera. Hop. Şir izini şir basar, şakal basa al almaz. Şir yürüge arslan çıkar, tülki asla çıkalmaz. Bulbul sayregen bağdana, tak sayrab naqlanar jayron sakragan tog'da jayra sakra ololmas sher izini sher bosar shoqol bosa ololmas Erkak bo'lib tug'ilding Ayol bo'lma erkak bo'l G'iybat qilma
tiling tiy tulki bo'lma sherxon bo'l manman degan boyni ham qahshatgan bu dunyo bu olib chiqib osmonga yerga otgan dunyo bu manman degan zo'rni ham qon qaqshatgan dunyo bu olib chiqib falakka yerga urgan dunyo bu ha sher izini sher bosar shaqal bosa ololmas sher yo'liga aslon chiqar tulki aslon chiqolmas Haqiqatdan ham o'xshar ekan, baribir ham telefonda yoki qayerdadir eshitish boshqa, jonli yonma-yon turgan holda eshitish umuman boshqa. Haqiqatdan Shahboz, bilasizmi, bu umuman boshqa atmosfera. Albatta. Bu umuman boshqa bir muhit. Juda ham insonga bir nafaqat bu qo'shiqni so'zlari, umuman mana shu atmosferani o'zi ham qanaqadir boshqacha bir tarbiya beradi desam, adashmagan bo'laman. O'zi shundoq yosh yigit yozgan. Ana endi ustoz san'atkorimizni ham farzandlari, nabiralari menimcha bundan buyog'iga siz ham oilangizda endi san'atkorlar menimcha hammasi ham. Hammasi ham. Va u bobomi, bobasi ham tanbir soz cho'g'an. Ashula aytgan. O'zi to'g'risi hayron bo'lib turgan edim, chunki misol uchun biror bir musiqa asbobini chalish uchun ham bir necha yil mobaynida talabalar o'qishadi. Nota bor, baribir uni yo'llari musiqa asbobini chalish oson narsa emas. Shaxsan o'zim teatrda bunga harakat qilganman, lekin bir oyda ham hech bir narsani qoyillata olmaganman. Shunga hayron bo'lib turibman, tabib inson qanday qilib bunchalik mahorat bilan torni chalishi mumkin degan to'g'risi shu qo'shiqni tinglayotganimda shu narsa xayolimga keldi. Demak, bu ota bobolaringizdan sizga meros qolgan ekan. Gen deysizlarmi, qonda bor deysizlarmi? Qonda bor ekan. O'sha qonda o'tadi. Fil atvor o'tadi-yu, hunar o'tmaydimi? Demak, azizlar, suhbatimizni davom ettiramiz. Bilasizmi, bizni ko'rsatuvimizda endi bu tonggi dastur tomoshabinlarimizni talablariga binoan bir shartimiz bor. Ya'ni shirchoy dasturimizda improvizatsiya sharti bor. Albatta. Improvizatsiya edi hammani o'zining imkoniyatidan kelib chiqib, misol uchun aktyor, aktrisalar kelishsa, ularga qanaqadir rol ijro etib berishni mana shu yerni o'zaro vazifa qilib topshiramiz qo'shiqchilarimizga. Mana bunday ajoyib she'rlar taqdim etamiz va qodir bo'lganlari qadar ilhom kelganicha o'sha she'rni qo'shiq qilib berishadi. Sizga ham shunday vazifani topshirsak. Shu yerni o'zida. Kutilmagan holatda. Kutilmagan holatda. Bu she'rni siz bilmaysiz. Hozirgina bizga ham olib kelishdi, biz ham bilmaymiz. Dunyo kezib go'zal go'zal yurtlar ko'rdim. Shuna yozibdimi? Xo'p. Jannat monan, o'lkalarda hayron yurdim. Qani? Dünyana o kezip güzel güzel yurtlar gördüm cennet malen ülkelerde hayran kaldım amma o sindik yüreğimge aziz bo'lgan biror yurtni topolmadim ona yurtim ammo sendek aziz bo'lgan
ana yurtni topa olmadim. Bo'laradi. Voy, voy. Qoyildi. Lekin haqiqatan repertuaringizga qo'shib qo'ysangiz bo'lar ekan. Buni endi men sizlarga bermayman. Ha, endi buni olib ketasiz. Ha, shunday qiling endi. Shuni sher edi bu. Endi bizga hali sizga bilib beramiz. To'g'risi o'zimiz ham bilmaymiz, bizga hozir buni olib kelishdi. Ko'rdingizmi, biz bitta ko'rsatuv bilan qancha insonlarni xursand qilyapmiz. Ha, buni ashula qilamiz. Haqiqatan juda ham ta'sirli. Shoirni topinglar. Qo'shiq chiqdi. Shoirdan so'rab berish bizni vazifamiz. Yana bitta ashula bo'ldi-da mana. Ana, sizga yana bitta ashula. Bizga tinglash uchun qancha imkoniyatlarni ochadi. Aman bo'linglar, sizlarni ko'rsatuvlarga men o'sha ota bobomning nomidan ham aytaveray. Juda ulkan zafar. Ilohim, aytgansiz. Bir katta nur tilayman. Yo'linglar hamisha Allohning o'zi yo'linglarni yoritib tursin. Farishtalar amin desin. Sababi o'zbekonalikdi. Urf-odatdan tortib toki san'atni, toki qadr-qimmat va oqibatni o'rgatadi. Hazil hazil bilan chicha gapirishadi, ko'p narsani ko'piga tegadi, gap egasini topadi, ancha ko'pchilik xursand bo'lib oladi. Rahmat. Tashkil qilgan ustozlaringizga ham rahmat. Doim tinch bo'linglar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Yana kelamiz. Taklifga rahmat. İnşallah. Aman bo'linglar. Sizga juda ham katta o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aman bo'linglar. To'g'risi maroqli suhbat uchun taklifimizga yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun, jondan kelganingiz uchun, ajoyib qo'shiqlar uchun, go'zal muhit uchun, atmosfera uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Doim xalqimiz ardog'ida bo'lib yurishlikni Alloh sizga ham nasib etsin.